Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi. Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi. Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi. Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi. Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi. Hayotda o'zingni to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlarning fikri har kuni o'zgaradi.